Assalomu alaykum hurmatli obunachilar va bizni hozirda tomosha qilib turgan aziz yurtdoshlar. O'tgan sondagi video roligimiz buyuk bobomiz Jaloliddin Manguberdiga bag'ishlangan edi. O'tgan dasturimizda biz buyuk sarkardaning yoshlik yillari, uni sarkarda sifatida tanilishi, Mo'g'ul qo'shinlari bilan ilk to'qnashuvlari va martlarcha Sin daryosidan sakrashi bilan birinchi qismni tugatgan edik. Bu sondagi video roligimiz esa sarkardaning Sin daryosidan omon qolib, vatanini qayta tiklash ilinjidagi harakatlari, Kichik Osiyo va Kavkaz orta davlatlarini bosib olishi, Mo'g'ullar bilan bo'lgan shiddatli janglari va hozirgi kunda buyuk bobomiz nomini abadiylashtirish uchun davlatimiz rahbariyati tomonidan qanday buyuk ishlar amalga oshirilayotganligi haqida so'z yuritiladi. Chingizxon shuncha janglar o'tkazib, bu qadar o'ziga teng raqibga duch kelmaganini yaxshigina anglab yetadi va Jaloliddinning katta kuch to'plashiga xalaqit berish uchun barcha choralarni ko'ra boshlaydi. Oradan bir necha kun o'tgach, Jaloliddin Manguberdi qo'shinining soni 7000 tag yetadi. Unga Qo'lbars Bahodir, Kapquq va Sa'diddin Ali Ash-Sharifdor kabi lashkarboshilar o'z jangchilari bilan kelib qo'shiladilar. Jaloliddin Manguberdi Shimoliy Hindistonning notanish yurida och, juldur kiyimli jangchilari bilan sargardonlikda qoladi. Uning bu holidan foydalanmoqchi bo'lgan Shatra viloyatining shohi Jaloliddin Manguberdiga hujum qiladi. Jaloliddin Manguberdining merganlik bilan otgan kamon o'qidan shoh halok bo'ladi. Qo'shini esa parokanda bo'lib qochadi. Jaloliddin Manguberdi katta o'ljani qo'lga kiritgandan so'ng Sind, Uchcha, Multon, Lohur va Peshavar hokimi Nosiriddin Qubbacha, Nandana va Sakundagi noibi Qamariddin Qarmoniylar Jaloliddin Manguberdiga o'zini xayrxohligini izhor etib, sovg'a-salomlar jo'natadi. G'iyosiddin Pershohdan ajralib ketgan amirlardan Sanjoxxon, Elchi Pahlavon, O'rxon, Soyircha, Tekjo'rixon kishilar o'z lashkarlari bilan kelib, Jaloliddin Manguberdiga qo'shilgandan so'ng, Jaloliddin Manguberdi katta qo'shin bilan Qalor shahri, Parasvar va Tarnuch qalalarini qo'lga kiritadi. Lohur va Peshavar hokimi Nosiriddin Qubbacha o'ziga tegishli mulkning katta qismidan ajralib qolgandan keyin o'zining 10000 otliq qo'shini hamda mamluklar sulolasidan bo'lgan Dehli sultoni Shamsiddin Eltutmishdan olgan qo'shimcha kuch bilan Jaloliddin Manguberdiga qarshi jang qiladi va ushbu jangda mag'lubiyatga uchrab, xazinasi va qurol-yarog'larining barchasidan ayriladi. Chingizxon Jaloliddin Manguberdini to'liq mag'lub eta olmaganidan xavotirga tushadi. Shundan so'ng Chingizxon 1222-yilda Jaloliddin Manguberdi va uning qo'shinini tormor keltirish maqsadida Turbay To'qshir va Balanoyonni 20000 kishilik qo'shin bilan Jaloliddin Manguberdining ortidan jo'natadi. Lekin ular Multon shahrigacha yetib borib, Jaloliddin Manguberdi izini yo'qotib qo'yishadi va jazirama issiqqa dosh bera olmasdan qaytib ketadilar. Jaloliddin Manguberdi Chingizxon tomonidan o'ziga qarshi Mo'g'ul qo'shinlari jo'natilganligi haqidagi xabarni Parasvar qalasini olganidan so'ng eshitadi. Jaloliddin Manguberdi Multon tomon yo'l olar ekan, Qubbachi mulklaridan Uchcha, Sadusan, Xatsor, Deval va Damrillarni qamal qiladi va qo'shini uchun tuyalar zarurligi tufayli Gujarot viloyati markazi bo'lmuş Nahrivalga Xosxon boshchiligidagi qo'shin jo'natadi. Gujarot viloyati markazi bo'lmuş Nahrival noibi Shamsiddin Eltutmish Jaloliddin Manguberdi yuborgan qo'shinga qarshi chiqish uchun 30000 otliq, 100000 piyoda, 300 ta fil tortadi. Lekin Jaloliddin Manguberdi mardonavorlik bilan raqibiga qarshi chiqadi va O'zbek-Toy Jahon Pahlavon qo'mondonligi ostidagi ilg'ori Eltutmish ilg'ori bilan to'qnashib, raqibidan ustun keladi. Mag'lub bo'lgan Eltutmish Jaloliddin Manguberdi huzuriga elchi yuboradi va sulh tuzishni so'raydi. Jaloliddin Manguberdi Hindistonda o'z nomidan kumush va mis tangalar yasattirib, unga tobe bo'lgan Hind mulklarida uning nomiga xutba qo'shib o'qiladi. Biroq vaziyat borgan sari og'irlashib va murakkablashib borar edi. Bunda Eltutmish, Qubbacha, shuningdek Hindistonning boshqa viloyat hokimlari o'zaro til biriktirgan holda Jaloliddin Manguberdiga qarshi ittifoq tuzmoqchi bo'ladilar. Bundan bu harakatlardan Jaloliddin Manguberdi xabar topadi. Jaloliddin Manguberdining lashkarboshilaridan Yazidak Pahlavon va Sanjoxxon toysilar Jaloliddin Manguberdiga xiyonat qilib,
eltitmiş tomonga o'tib ketadilar. Bundan achiqlangan va qiyin vaziyatdan qutulish maqsadida Jaloliddin Manguberdi harbiy kengash chaqiradi. Kengashda Jaloliddin Manguberdining sodiq amirlarining ko'pchiligi Iroq tomon ketishni taklif qiladi. Chunki Iroqda o'sha davrda siyosiy parokandalar hukm surardi. Jaloliddin Manguberdi Iroq tomon ketar ekan o'zining Hindistonda zabt etgan mulklarga O'zbektoy jahon pahlavoni, ya'ni Hasan Qarluqni G'ur va G'azni viloyatlariga noib sifatida qoldiradi. Jaloliddin Manguberdi Iroqqa yetib borgunicha u cho'li biyobonlarni kesib o'tishda ancha qiyinchiliklarga uchrab, juda ko'p jangchilardan ayrildi. Va nihoyat 4000 jangchisi bilan Iroqning Kirmon viloyatiga yetib keladi. Qiyosiddin Pirshohning Kirmondagi noibi Baroq Hojib Fors viloyati markazining Fors hokimi Otabek Sad ibn Zangri va Yazd hokimi Otabek Alovdavla ibn To'g'onchoqlar Jaloliddin Manguberdiga tobiylik izhor qiladilar. Jaloliddin Manguberdi Isfahonga kelganda esa aholi uni katta tantana bilan kutib olib, uning qo'shinini qurol aslaha bilan ta'minlaydi. Bu hol Iroq shohi, ya'ni Jaloliddin Manguberdining ukasi Qiyosiddin Pirshohga yoqmaydi. U akasiga qarshi 30 ming otliq qo'shin bilan yo'lga chiqadi. Biroq Jaloliddin Manguberdi ukasining qo'shin to'plab yo'lga chiqqanini eshitgach, unga sovg'a salomlar bilan Miroxur Odekni elchi sifatida jo'natib, o'zaro nizoni tinchlik yo'li bilan hal etadi va qo'shin boshliqlari Jaloliddin Manguberdini tomoniga o'tadi. 1225-yil Jaloliddin Manguberdi Ozarbayjonga yurish qiladi. So'ng Bag'dodga qarshi yurishga hozirlik ko'radi. Xalifa Nosirgacha elchi jo'natib, Mo'g'ullarga qarshi kurashish uchun birlashishni so'raydi. Bunga javoban xalifa Jaloliddin Manguberdiga qarshi o'zining Mamluku Amir Jamoliddin Qo'shtemir boshliq 20 ming kishilik qo'shinini jo'natadi. Jaloliddin Manguberdi xalifa jo'natgan Mamluku Amir Jamoliddin Qo'shtemir boshliq 20 ming kishilik qo'shin bilan Basra yaqinida jang olib boradi va xalifa jo'natgan qo'shinlardan tormor keltiradi. Xalifa Bag'dodni Jaloliddin Manguberdidan himoya qilish uchun uning mudofasini kuchaytirish bilan ovora bo'lib qoladi. Bu arada Jaloliddin Manguberdi Bag'dod atrofida 12 kun turib, Ozarbayjon zabt etish maqsadida qo'shinlarini olib Ozarbayjon tomon ketadi. U vaqtda Ozarbayjon va Arron Otabegi o'zbek ichkilik va maishatga berilib, davlat ishlariga befarq bo'lib qolgan edi. Davlatni amalda uning xotini Manika xotun boshqarardi. 1225-yilning may oyida Jaloliddin Manguberdi Marog'a shahrini jangsiz qo'lga kiritgandan so'ng Damashq va Erbil hokimlari u bilan o'zaro ittifoq tuzadilar. Ozarbayjon Otabegi o'zbek Jaloliddin Manguberdining qo'liga tushmaslik uchun Tabrizni tashlab Ganjaga, so'ng Alinjo qalasiga qochib, o'sha yerda vafot etadi. Jaloliddin Manguberdi Malika xotunga uylanadi. Tabrizda bir necha kun turgandan so'ng o'z qo'shini bilan Gruziya tomonga yuradi. 1225-yilning 8-avgustida Sharqiy Armanistonning Dvin shahri yaqinida Gruzin armanlar va Jaloliddin qo'shini o'rtasida tarixga Garni jangi deb kirgan jang bo'lib o'tadi. Bunda Jaloliddin Manguberdi Ivani Mixarjigile boshliq 60 ming kishilik qo'shinni tormor keltiradi. Shundan so'ng Jaloliddin Manguberdi Gruziya malikasi Rasudanaga chopar yuborib, unga uylanmoqchi ekanligini va xalqi uni podshoh deb tan olishlarini hamda Mo'g'ullarga qarshi birgalikda kurashishlari lozimligini bildiradi. Gruziya malikasi Rasudani bunga rad javobini bergandan keyin Jaloliddin Manguberdi 1226-yil Gruziyani egallab, uning poytaxti Tbilisini vayron etadi. U yerdagi barcha cherkovlarni buzdirib tashlaydi. Jaloliddin Manguberdi Sharqiy Kavkaz ortini zabt etish jarayonida Ildigizitlar davlat qulaydi. Sumari shahri hokimlari hamda Shervarshohlar ham Jaloliddinga o'z-o'zidan bo'ysunadilar. 1227-yilning sentyabrida Isfahondan 30 chaqirim sharqdagi Sin qishlog'i yaqinida Jaloliddin Manguberdi Mo'g'ullarning Taynal Noyon boshliq qo'shini bilan jang qilib, Mo'g'ullarni parokanda qiladi. Jangda mag'lub bo'lgan Taynal Noyon Jaloliddin Manguberdi haqida zamonasining haqiqiy bahodiri, o'z tengqurlarining sarvari ekan deb aytgan edi. Jaloliddin Manguberdi Mo'g'ullar ustidan g'alaba qozonish uchun bor kuchini, qo'shinini to'plab, ko'plab janglar olib boradi. Lekin unga ittifoqdosh bo'lamiz deb qo'shilgan
davlat amirleri ve hokimleri sodiq bo'la olmadilar. Shunga ko'ra Jaloliddin Manguberdi, Konya sultoni Alauddin Kalkubot, jazira hokimi Al-Malik Al-Ashrof Muzaffariddin Muso, Damashq hokimi Al-Malik Al-Muazzam Sharafiddin Is va Misr hokimi Al-Malik Al-Komil Muhammadga nomalar yozib, ularni Mo'g'ullarga qarshi kurashish yo'lida birlashish to'g'risidagi takliflari va xatti-harakatlari behuda ketadi. Bu orada Konya sultoni Alauddin Kalkubot muxolif kuchlarni Jaloliddin Manguberdiga qarshi birlashtirib, 1230-yilning 10-avgustida Jaloliddin Manguberdining qo'shiniga qarshi Arzinjon yaqinida jang olib boradi. Jangda Jaloliddin Manguberdining kuchsizligidan foydalangan Mo'g'ullar 1231-yilda katta qo'shin bilan Ozarbayjonga bostirib kirib, Marog'a va Tabrizni egallab, Jaloliddin Manguberdan ta'qib etadilar. Sudlangan Jaloliddin Manguberdi Mayoforiqin viloyatidagi qishloqlardan biriga chekinadi. Ammo Mo'g'ullar tunda Jaloliddin Manguberdiga qarshi hujum uyushtirib, Jaloliddin Manguberdining oz sonli qo'shinini tormor keltiradilar. Jaloliddin Manguberdining o'zi esa ta'qibdan qutulib, Kurdiston tog'lariga chiqib ketadi. Bu yerda Qaroqchi kurdlar qo'lida asir tushib, fojiali ravishda halok bo'ladi. Mo'g'ullar istilosiga qarshi juda ko'p sarkardalar va davlat arboblari kurashgan. Ularning nomlari ham o'z davrining fidokorlari sifatida tarixdan joy olgan. Ammo ko'hna tarix bu borada birinchi navbatda Jaloliddin Manguberdini o'z xotirasida asrab avaylaydi. U faqat bosqinchilarga qarshi fidoiy kurashchigina emas, balki turli xalqlar ustiga mo'ri malaxda yopirilgan balo qazolarga o'zini tutib, Mo'g'ullarning dodini bera olgan yagona lashkarboshi hamda davlat rahnamosi sifatida mangulik mulkidan o'rin egallagan. U dushman ustidan uzil-kesir g'alabaga erishib, davlatini qayta tiklash orzusiga ushalishga juda yaqin keladi. Ammo bunga g'animning kuch-qudrati emas, o'zining ittifoqchilari hamda yaqinlari sanalgan ko'plab hukmdor va lashkarboshilarning munofiqliklari va xiyonatkorliklari yo'l qo'ymadi. Eng qaltis vaziyatlarda ular o'zlarining arzimas manfaatlarini ko'zlab qo'shinlari bilan Xorazmshohni tark etdilar. U esa yonib kulga aylangan va kuldan qayta tug'ilib olov tarqata boshlagan haqnus kabi o'zini ko'rsata bildi. Jaloliddin Manguberdi haqida uning shaxsiy kotibi tarixchi Nasaviy shunday yozadi: Jaloliddin Qorachadan kelgan, o'rta bo'yli, turk labsli odam edi. Fors tilini ham yaxshi bilardi. Uning botirligi kelganda shuni aytish kerakki, sulton arslonlar orasidagi eng kuchli sher edi. Bir so'zli, tek saqlamaydigan, ochiq ko'ngil, to'g'ri odam edi. U jiddiy shaxs edi. Hech qachon kulmasdi. Juda nari borsa jilmayib qo'yardi. U adolatsizliklarni yomon ko'rardi. Jaloliddin o'ta qat'iyatli, nihoyatda irodali, murakkab vaziyatlarda, taqdirning qaltis sinovlarida o'zini yo'qotib qo'ymaydigan favqulodda mard va botir sarkarda edi. O'zbekiston hukumati Jaloliddin Manguberdining Mo'g'ul bosqinchilarga qarshi kurashda ko'rsatgan mislsiz jasorati, vatanga va o'z xalqiga sadoqat va cheksiz muhabbatini qadrlash va uning porloq ruhini abadiylashtirish maqsadida 1998-yilda Jaloliddin Manguberdi tavalludining 800 yilligini nishonlash haqida qaror qabul qildi. Qarorga ko'ra, uning yurti Xorazmda Jaloliddin Manguberdiga haykal o'rnatilindi. Yirik ko'cha, maydon, jamoa korxona nomlari va boshqalarning nomi unga qo'yildi. Jaloliddin Manguberdining harbiy yurishlarida hamroh bo'lgan tarixchi Nasaviy Jaloliddin Manguberdiga atab Jaloliddin Manguberdining holati, ya'ni Sirat as-Sulton Jaloliddin Manguberdi nomli asar, Maqsud Shayxzoda esa Jaloliddin dramasini yozgan. Jaloliddin Manguberdi haqida video filmlar, doston, pyesa va boshqa narsalar yaratildi. 2000-yilning 30-avgustida Jaloliddin Manguberdi ordeni ta'sis etildi. Hurmatli radio tinglovchilari, mana videorolikimiz o'z nihoyasiga yetdi.
agar sizga biroz bo'lsa-da foydamiz tegib, umid bobom haqida ma'lumot bera olgan bo'lsak, biz bundan mamnun bo'lamiz. Agar videoyingiz yoqqan bo'lsa, like bosib va kanalimizga obuna bo'lib, o'z izohlaringizni va takliflaringizni kommentariyalarda yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, sog' bo'ling.